So'ralgan avtomashina narxlarini birin-ketin chiqaryapmiz. Mana bu yerda Damaslarni vaqti jinni. Turgan hamda tasodifiy tarzda kanalimizda kuzatib turuvchi insonlar. Barchangizga assalomu alaykum. Bugungi videoroliklarimizda hafta kuniga yakshanba Navoiy avtomashina bozoridan Xudo xolasa 29 avgust sanasida so'ralgan avtomashina narxlaridan birin-ketin avtomashina qo'yib boramiz. Xudo xolasa bugun e'tiborlaringizga Damas narxlaridan video qilyapmiz so'ralgan insonlar uchun. Xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qolaman. Qanaqa avtomashina kerak bo'lsa kommentariyalar sizlar uchun muntazir. Yozib qoldiringizlar, Xudo xolasa imkon darajasida qo'ldan kelgancha videoroliklar taqdim qilamiz. Barchaga rahmat. Sizlar bilan men Humoyim Nuriyev bo'ldi. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Akalar, Damas so'ragan insonlar uchun Damas qatorlaridamiz, Xudo xolasa. So'ralgan avtomashina narxlarini birin-ketin chiqaryapmiz. Mana bu yerda Damaslarni vaqti jinni chaqib tashlaganlar bor ekan. Faralari chotka qilib navoratlar qilingan saloniga ham tashrif buyurib hozir ma'lumot olamiz. Aka kraska bo'lgan joyi bormi buran joyda? Kraskasi bormi? Yo'q, aka kraska. 19-mida yili? 2019-yil ishlab chiqarilgan. Shapaloq karmital diska balon, balon sistemasini ko'ring. Hozirroq orqa balon yedirilgan. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Patirchiklarimizdan ekan. Charchamaysizlar, mayli. Xo'p. Rullar vabshe baland. Oho, samolyotda rulday maka bu. Bar o'rnatilgan, yaxshi. Orqa sedinka olib qo'ygansan, aka? Qo'yib beraman. Qo'yib beriladi-a? Zadni bo'lsa ovoz bormi, aka? Ovoz yo'q. Narxi qancha so'yasiz? 6800. Uzr aka. Resor qismlari tagi. Nega tushib qopti bu? Orqa farasida hozirroq nimagadir tekkanmi, lekin tushib qopti. $2019 $6800 narx so'ralyapti. Qani shu joyda ozroq bitta kirganmi deymanda. Yo, menga shu shunday tuyulyapti yoki o'zi zavodskoy. Na, o'zi zavodskoy ekan. Aka, mashin qayerda ekan? Navoiy xatachidan. Navoiy xatachidan. Aka, bo'lekan joyni ayting, telefon qilib chaqirib olasiz. 6300 berasmi aka naqd? Yo'q. Bo'lmaydimi 6300 ga? Kelishamiz, aka telefon qilib. Telefon qilsa kelishamiz-a. Raqamingizni ayting unda. 94-lik. 273 0006. Aha. Aka, mashin barter variantgacha? Yo'q, aka variant. Faqat naqd hisoblatasiz. Pul yetmay qolganiga 2-3 oyga kelsak bo'ladi. Xudo xolasa. Aha. Mayli aka, rahmat, bozoringiz bersin. Aka, bu oldida faradagi LED faralar o'zi qo'yiladimi shunaqa?
Lekin far almashmagan. O'zi radnoy. Akala Damas qatorlaridan yana joy ozroq torroq ekan. Amalab ko'rsatyapman. 2018-yilda ishlab chiqarilgan 65 million so'm so'ralyapti. Chexol poli qilib, pol taxlangan avtomashina o'zlari minish uchun. Tova kraska bo'lgan joy bormi? Yo'q. Toza hamma joy. Hamma joy radli. Avshivka qismlariga o'sha malla kojadan saqlangan. 59 ming yurgan avtomobil. Marka navorat qilingan Damas'ni pravigan aytish esmanishib ketdi-da, ming bor uzr. Holatlarni ko'rib oling. Tank qismlari polni leon qilingan. Koja emasin, prosta material. Tagi koja bilan qoplangan. Eshikda rigrovka qilingan, ancha yopilib, ochilib yopilishlari zo'r. Ular kim bu? Zadni bosta ovoz bormi? Yo'q, umuman yo'q. Chok kantovkalari butun. Yaxshi. To'g'ri, buni bo'layotgan joyni ayting endi. 65 million so'rayapsiz. 65 so'randa bermadi. So'ralgani bermadi sizga. Bermadi. Demak, bermagan narxigacha. 57 ga beraman. 52 qo'shilsa, qo'shilsa sotiladi. 66 ga ham berasiz. Yo'q, yo'q. Hali o'zimiz hali qiz deb boshlar ranishlar. Variantgacha? Variantga kelsa bo'ladi. Yo'q, yo'q, variant. Bartergacha? Bartergacha bo'ladi. Ana o'sha bartergacha. Labo bo'lsa qisqa bo'ladi. Yaxshi. Do'stlar, aloqaga chiqib ko'raveramiz. Tog'a telefon raqamingiz 90 90lik. 90lik 236 57 37 raqamlari bilan bog'lanib ko'ramiz. Demak, qizil tipli avtomobil. Yo'q. Aha. Do'stlar, yo'qsa aloqaga chiqib ko'raveramiz bemalol. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi Alloh xolosa. Akalam Damas qatorlaridan davolasa sal arzonroq hamyon boblaridan 2007-yil 45 million so'mga baho aytilyapti. Kraska bo'lgan joy bormi aka? Holatlarni ko'rib. Bo'ldi aka. Pravega 107 mingmi? Damas 1dan chiqmasdan. Olamiz, olamiz aka, hozir 1 minut. Damas 1dan so'raganlar ham bor, hozir 1dan ko'rsatib ketamiz. Polni chexol qilingan, kraska bo'lgan joyi bormi birinta? Kraska yo'q. Krilochalarda ozroq korrozaga uchragan joychalari bor ekan. Ochilmadimi yo men ochilmadimmi? O'zi ochilmasa kerak menimcha. Faqat bir tomondan kirasizlar. Faralari yaxshi. 4 ta sastanasi bir xil balon. Aka, zadni mosda ovoz bormi? Yo'q. Ovoz yo'q, 1 gram. Ovozga billar bilinmasin, 70-80 orasi ozroq bildiradi. Tushunarli. Aka, variant qilib berasizmi? Variantni qilib beraman, 25 ta bo'lsa bo'lgan. 20 millionga yo'qmi aka? 20 ga ham qilib beraman. 20 ga ham qilsak bo'ladi, xudo xolasa. Qolgani foiz bilanmi yo 4%dan? Primerni aka, bitta hisob kitob qilib bering. 1 yilga oladigan bo'lsa, qanchadan tushadi? 1 yilga 1 million bo'lsa, 20. Boshda 20 million beramiz. 1 yilga 5 million qo'shiladi 1 yilga. 10 millionga 5 million qo'shiladi. Tushunarli. 4% bo'lgandan keyin 20 pulni qo'ysang, 20 qilib beradi. Hozir Vikipkaga 40 ga berasizmi? Yo'q, 40 ga emas, 42 so'rayapman. Tushunarli. Qirg'ochlarga bo'ladi, qolgan 23 million pul qoladi. 33 million, 35 million atrofida qilib ber ekanmiz. Xo'p, bizaga shundayda 52, 53 million so'mga avtomobil tushadi. Aka, telefon raqamingiz? Ha,
Akala 2018-yil Damas 60 million so'mga baraka bo'ldi mana. Bozorda real narxlardan ko'rsatib o'tyapman. Barakasini bersin, yaxshi kunlarga bersin. Aka, telefon raqamingizni aytib yuboring. 93lik 435 93lik 81 435 87 7 81. Mashina qayerda kerak? Mashina o'yiniki. Navoiy shahar o'zidami? Yaxshi, do'stlar, aloqaga chiqib ko'ramiz. Vikipediya hisob kitob premier naqi berdim. 52-53 million so'mga tushib ekan mana shu mashin. Boshda 20 million pul berasizlar, qolganini oyma-oy xudo xolasa rachot. Yaxshi. Damas qatorlaridan Labo avtomobilini ko'rsatishni boshladik, xudo xolasa. Aka, bu yil nechchi buni? 2000. 2000-chi yil. Bu orqalariga polna dokumentalni bo'lgan, taxlangan. Damas kesib taxlangan. Damasni, Damas 1 ni kesib taxlangan sizlar. Labo. Yaxshi. Kraskasi demak, ko'zida yo'q, boshqa joyida bor, ha? Hamma joyida. Ya, hamma joyida bor. Taxlangandan keyin. Yaxshi. Polna taxlangandan keyin avtomobil kraskadan chiqarib yuborilgan, lekin strashnovda bormi aka biron joyda? Yo'q, ha, unaqa narsalari. Suma izolyatsiyasi bo'lmagan ekan. Xo'p, balon holatlarini ko'ring. Sostenasi bir xil, to'rttalasini ham, faqat eshik qismida ozroq yorilgan joychasi bor ekan, lekin nimagadir 79361 pravek qotgan shekilli. Patolog obshivka qismlarini ko'rib olavering. Gruza podyomniga kamida 1 tonnagacha yuk olsa kerak. Aka, 1 tonnagacha oladi bemalol. 1 tonna, 1.5 tonnagacha bemalol oladi. Ichki holatlari mana o'sha taxlab chiroyli qilib qo'yilgan. Konditsioner yo'q, ha? Yo'q. Yaxlatmaydi, faqat shunchalik nima yuk tashlasangiz bo'ladi. Narxini qancha deb aytasiz, aka? 50 million bo'l nimalari ham hammasi qilingan. Hamma farlash deydi. Oqma aka bu. Zadnestop fara. Aka, naqd pulga bo'layotgan joyini ayting, xudo xolasa telefon qilishadi, birdan savdosini qilib olishadi. Endi naqd pulga kelishamiz, 45 bo'lmaydi. 48 kunlaysiz. 48 yozib qo'yaman aka, boshqa savdosini qilasizlar. Undan kamiga yo'q, ha, demak. Yaxshi, telefon raqamingiz 90-lik 619 80-18. Mashina qayerdagi aka? Navoiy viloyati Qiziltepa tumanidan. Aka, buni variant qilib bersak bo'ladimi? Kelishamiz, variantni ham beramiz, lekin uni qilmasdan. Ha, tushunarli. Demak, variant kelsak bo'ladi. Masalan, uchun 2000 dollar puli bilan chiqarsak bo'ladi. Yaxshi, barterga ham kelishamiz, xudo xolasa. Barterga yo'q, faqat variant. Variantga kelishib qolsak bo'ladi, xudo xolasa. Do'stlar, aloqaga chiqib ko'rasiz. Bemalol avtomobil yoqqan bo'lsa, telefonlashib savdosini qilasizlar. Aka, telefon raqamingizni aytdik, ha? Akala, 2013-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobillar, Damas 2-lardan ko'rsatishni boshladik. Xudo xolasa, Navoiydan. Kraska bitta, ikkita petnometrchalar bor ekan, zadnemos korobkalarda ovozi yo'q deb aytib o'tishdi. Sostenasi balonda yangi, chiroyli qilib kalpaklar qo'yilgan, to'rtta bir xil sostenadagi balon. Olgandan keyin balonga xarajat qilmaysiz, xudo xolasa. 109,000 yurgan aka. Haqiqiy halol yurgan. Halol o'ziniki. Video registratormi? Qisagan bo'ladi. Aha, yaxshi. O'zini halol pok yurgani qaytarilmagan deb aytdi. Almashgan detal bormi aka? Thank you.
Akala Damas olayotganda bir narsaga ahamiyat beringizlar. Mana bu tarnov qismidagi zavodskoy germetikalari bo'ladi. Mana shuni olayotgan vaqti bir xil tekshirib olasizlar. Agar mabodo dumalagan almashgan bo'lsa, germetikani o'zida saqlash juda ham qiyin narsa. Bilib olsangizlar bo'ladi, mashina dumalaganmi yo'qmi. O'zimizdan. Aka, bo'layotgan joyi qancha buni? Bo'layotgan joyini naqd bo'layotgan bo'lsa 50 million bo'lsa beraman. Naqd bo'layotgan bo'lsa. 50 million taqalgan joyga. Ha, 30 millionni bersalar yangi yilgacha. Variantga kelsagan bo'ladi. Variantga 55 million qilib beraman. Tortib bo'ldi. Yangi yilgacha 5 million ustiga minadi. Ha. 5 million. Bir oyga 1 milliondan to'g'ri keladi. Aha. Qayerdagi bega general davinisi bo'ladi. Bo'ldi aka. Mashin qayerdagi? Mashin mana Sultonobod Arlyon. Samarqand paxtachi avtomobili. Telefon raqamingiz? Telefon raqam 93087 80088 8008 avtomobil raqamlari bilan bog'lanamiz. Martir qilsangiz aka. Tikoma Matizgami. Любой mashinaga barter ham qilib beraman. Любойга бартер ham бар. Старали mashina. 4 та yangi balon. Bo'ldi. Yaxshi. Yangi balon. Akalar bilan gaplashib, gap qonasini qilasizlar mana hafta. Qolgan ma'lumotni mana shu akamiz bilan olsangizlar bo'ladi, bemalol. Chiroyli qilib yo'lda qilib kelishtirib beramiz. Mayli aka, bozor bo'lsin, charchamang. Mayli, sog' bo'ling. Akala Damas bir so'ragan insonlar uchun Navoiy avtomashina bozoridan sanoqli Damas birlari bor ekan. Xudo xolasa avzorga ruxsat oldik, ko'rsatishni boshladik. 1999-yil ishlab chiqarilgan, kraskalari qanday aka buni? Toqsan 99-yil. Tuladigan kraska aka, polniy kraska bo'lgan, udari yo'q chiqardi. Polniy kraska. Uchib ketadigan rangda qanidir, ha? Sad nimosi, karofkasiga ovozi yo'q, motor bo'lgan 10 kun bo'lgan. Motor qilinganiga 10 kun bo'ldi. Demak, karofkasi sad nimosida umuman ovoz yo'q, 1 gram. Karofka xadoylarchi. Yaxshi. Hamma joyi chotki. Narxini qancha so'rayapsiz? 35 million. So'ralayotgan 35 million. Probek qaytmaganmi aka? Yo'q. 274 ming. Qaytgan hozirroq. Kavankalar ishlaydi, ha? Yaxshi. Chiroyli taxlab qo'yibdi. Eshik ochilib yopilishlari yaxshi. Polni qismdan ko'rsatib o'tayapman. Tagi pol qismlarini ko'ravering. Almashgan detal yo'q menimcha. Hozirroq karozaga uchrab qolgan joyi bor ekan, lekin holatlari yaxshi. Bitta tushirib ko'raylikchi. Bo'lni holati mana. Qarab ko'rdim, biron joyda udar-fudari bor ekan deb. Zavodskoy germetika kantovkalari hammasi yaxshi ekan. Hozirroq bitta ikkita nima qilingan joychalar bor. Yiliga nisbatan. Aka, variant berasizmi? Yo'q. Mashin bartirgacha? Yo'q. Bartirga ham yo'q. O'zimiz 29 ga savdo bo'lyapman. 29 ga realni savdo bo'lyap bermayman. 30 bo'lsa berasizmi aka? 30 bo'lsa kelishsa bo'ladimi? Ha, aka telefon qilishadi, bering 30 millionga, xudo xolasa. Telefon raqamingiz? 99-lik 544 83 Humoyunuz aka. Do'stlar aloqaga chiqib ko'ramiz. Qayerda mashina aka bu?
Navoiy viloyati Navbahor tumani avtomobili. 2018 navbatdagi Damaslarimizdan xudo xolasa ko'rsatishni boshladik. Oppoq svetda Damas 2 ko'rib turganlaringizdek. Xo'p, kraskasi bitta mana shu eshikda oldi bilan oldi nima joyida kraska bir qarashma petnosi bor ekan. Qolgan joyi yaxshi deb aytilishdi. Xo'p, 99 kod bilan 424 2895 99 kod bilan 424 28 95 ikkalasi ham bir xil raqam-ku, ikki marta yozib qo'y faqat. Mana shu raqamga telefon qilib bog'lansak bo'lar ekan. Pulichi 103 ming yurgan. 65 metani bor. 65 mingdan so'ralyapti ekan. Patolog. 103 ming. Aka, zadni mosta ovoz bormi? Taksiga yurmaganmi? Tagresor balon, orqa balon ozroq yedirilgan orqaga nisbatan, chunki orqa vidushchi bo'lganligi uchun tormoz bo'ladi, boshqa bo'ladi. Ozroq yedirilib qolgan. Pol qismlarini ko'ring. Mana yaxshi. Yon taraflari qo'ygan joylari yaxshi. Aka, strashni udarlar bo'lmaganmi? Strashni udar bo'lmaganmi? Udar yo'q-a, demak. Narxi qancha edi? 65 deyapsiz ketishdi. Bu lekin joy aytding, yopishtirib aka, telefon qilishadi, birdan savdosini qilib oladi. Qolib bo'lsam aka, kelishdik. 55 million naqdga berasmi aka? Yo'q, 55 million. 60 pasida kelishsak bo'ladi. 58.49. 58 so'rayapsizlar, ha? Demak, qo'shilsa sotiladi. 60 dan oshsa beradi. 60 dan oshsa. Variantgacha aka? Variant. Barterga? Yo'q. Barterga emas, faqat naqdga sotasizlar. Yaxshi. Telefon raqamingiz aka? Telefon raqamingiz 99. 99. 424. 424. 28. 95. Mashina qayerda aka? Samarqand paxtachi. Paxtachi qayerdansiz? Kalilin. Samarqand paxtachining avtomobili. Do'stlar, aloqaga chiqib, bemalol mashina haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Voy, uzr aka. 1998-yil ishlab chiqarilgan Damas bir avtomobillardan. Kraskasi radnoy ekan. Aka, zadni mos qarabkalar ovoz bormi? Jema, narxini qancha so'rayapsiz? Narxi 35. 35. Aytirish bu. Aka, bu yer strash nimasimi? Yo'q. Hozirroq rixtovkasi bor ekan. Pravik 724 000, 7 krugdan oshgan. Mana buni o'ziniki desa bo'ladi. Patolog qismlari yaxshi. Hozirroq chexolni yangilab yuborish kerak ekan. Mana shu joyda ko'ringan bo'lsa, og'roq chirigan joychasi bor. Yiliga nisbatan. Metan ham bor. Metan bo'lmasa ham bo'lmaydi. Kraskasi radnoy ekan. Bir ikkita joylarda o'sha kuzovda nima qivorsa bo'ladi, yana qaytadan yashirilgan chirilgan joychalari bor. Pul bo'lmasa ham tanishlar ham chiqib qoladi shu yerga kelib. Qiyin edi, barasi. Baloni yangi ekan. Aka, pul yetmay qolganiga bir ikki oy kelishsak bo'ladimi? Yo'q. Naqdga sotasiz. Qancha aka ko'nglingiz? Bo'layotgan joyni ayting. 27 millionga berasizmi naqd? 29.5 29.5 ga savdo bo'ldi.
Na, demek 30 milyon qo'shilsa sotiladi. Yaxshi. Qayerda mashina bu? Navbahor. Telefon raqamingiz? 91-232 67-62. Raqamlar bilan bog'lanib ko'ramiz do'stlar. Navoiy Navbahor tumani avtomobili. Bemalol aloqaga chiqamiz. Aka rahmat, bozor bersin. Akalar, Damas qatorlaridan Xitoy xolasa 2019 yilda ishlab chiqarilgan, yilini so'rasizlar. Kraskasi bitta joyda ham yo'q ekan. Holatlari yaxshi, yangidek avtomobil, pashti. Shumaydalasi bo'lmagan ekan. Plyonka tortilgan avshivka qismlariga. 20 ming yurgan. Salon chexollari yangidek. Yonidan kovrik tashlangan. Asosiysi boshqa joyda xarajat yo'q. Eshikni ochib yopishlari yaxshi. Tak qismlari. Zavodga germetikalarni ko'rsatib ketay. Liniya bo'yicha bir tekis ketgan. Holatlari yaxshi. Metan yo'q ekan. Hali benzinda yurgan. Kalitdami aka? Deyarli yangidek avtomobil. Yaltirab turibdi, kraskalari ham. Pol qismlari mana. Aka naqd pulga bo'layotgan joyini yopishtirib ayting, xudo xolasa telefon qilishadi. Birdan 70 bo'lsa beraman. 70 bo'lsa berasizmi? O'zi qancha edi? 75 mingdan narxi? 70 bo'lsa, undan kamiga yo'qmi aka? 1-2 so'm bilan sasin kechib bo'ladi. 70'dan barabar bo'lsa 69 savdo bo'lib bermadim. 69 ga bermadingiz. Demak, 70 ekan ko'ngingiz. Xo'p aka, Brixim yetmay qolganiga 2-3 oyga variantga bor. 0 dan variantgacha. Hech bo'lmasa 20% berib, 30% berib, qisay bo'lasiz. Ampor olib turardim oyga, mana pul beraman. Yaxshi. Mashin barteriga yo'qmi? Yo'q. Telefon raqamingiz? 99lik 245 61 14 Mashina qayerda ekan aka? Navoiy viloyati Qiziltepa tumanining avtomobili. Do'stlar, aloqaga chiqib ko'raveramiz. Mana shu Damas haqida qolgan ma'lumotni olishingiz mumkin. Akalar, 2012 yilda ishlab chiqarilgan Damaslardan yana bitta variant. Damas 2. Kraskasi orqa nimasida bitta petnochasi bor ekan. Qolgani radnoy. Aka, zadimiz qarabkalar ovoz yo'qmi? Yo'q, chet ovoz yo'q. 2012 yil 189 ming yurgan. Pashta 190 mingga yaqin. Faqat benzinmi? Gap yo'q. Ochilib yopilishlari zo'r ekan. Tak qismi. Metani ham bor ekan aka. Yo, metanda yurmadingizlarmi? Propanmi balon? Metandek ko'rindida. Zapaskasi bor. Tagi pol qismlari yaxshi. Almashgan detal bormi? Yo'q. Yo'q ha? Shunday tushirib olsang. Og'irroq ekan. Bir qo'lga. Mana shu joyda bitta petnosi bor-a? Bu nimagadir tekkan shekilli. Darvozaga urilgan, vakuumda chiqqan. Tushunarli. Puli qancha ekan? 5 tiyinmiz kelishdamiz. Bo'layotgan joyini ayting. 50 million pastida kelishdi bo'ladimi? Yo'q. O'zigacha? Yo'q.
51 qildi bozor bermak. Bozor 51 qildi. Telefon raqamingiz 99-212-0011. 99-212-0011. Mashina qayerdaki? Shahar vokzal. Navoiy shahar vokzaldan. Barter qilsakchi? Yo'q. 3000 dollar berib variant qilsakchi? Yo'q, naqd. Faqat naqdga. Do'stlar, avtomashina yoqqan bo'lsa, qolgan ma'lumotni telefon raqamlar ekranda olishingiz mumkin.